O'zbek xalqi san'atsevar xalq. Uning merosi ham buyuk. Buyuk merosni yaratgan va avlodlar orasida ma'naviy ko'prik bo'lib xizmat qilgan betakror ustozlar ham ko'p. Xususan musiqa san'atida ularning har biri zamonasining peshqadam yetuk insonlari edi. Hoji Abdulaziz Rasulov, Mulla To'ychi Toshmuhammedov, To'xtasin Jalilov, Yunus Rajabi, G'anijon Toshmatov nomlari xalqimiz qalbiga muhrlangan. Ularning mumtoz musiqamiz merosida sarbonlik qilib yaratgan musiqali asarlari, ashula va cholg'u kuylari hayotimizni ohanglar vositasida bezab kelayotgan jonli tarixdir. Hozirgi kunda ham o'zbek musiqa san'atida o'ziga xos milliy kuy qo'shiqlari bilan shinavandalar qalbidan o'rin egallab, musiqa san'atimiz rivoji yo'lida tinmay mehnat qilib kelayotgan ustoz ijodkorlar ko'pchilikni tashkil etadi. Shular orasida o'z ijodiy faoliyati bilan san'atga oshiqta dillarni xushnud qilib kelayotgan hassos ijodkorlardan biri O'zbekiston va Qoraqalpog'iston xalq artisti Yunus Rajabi nomidagi maqomchilar ansambli badiiy rahbari, atoqli bastakor va mohir sozanda, ustoz san'atkor Abduhoshim Ismoilovdir. Abduhoshim Ismoilov 1952 yilda Farg'ona vodiysining Quva tumanidagi Narimon qishlog'ida Ismoil ota oilasida tavallud topadi. Abduhoshim Ismoilovning otasi oddiy dehqon, bog'dorchilik bilan oila tebratgan. Ismoil ota tabiatan nozikta, musiqa san'atiga mehri baland, shinavanda inson edi. Bog'ning bir chetida mo'jazgina choyxona ochib, o'zi choyxonachilik ham qilardi. Bu insonning choyxonasiga xalqimizning suyukli san'atkorlari Jo'raxon Sultonov, Ma'murjon Uzoqov, Halima Nosirova, Tamaraxonim kabi Toshkent vodiydan taniqli san'atkorlar tashrif buyurib turar edi. Yosh Abduhoshim Ismoilov uchun bunday ijodiy muhit o'zining ta'sirini o'tkazmay qolmadi. U musiqa san'atiga bolaligidan kirib keldi. Buning sabablaridan biri oilaviy muhit bo'lsa, ikkinchisi uning bobosi usta Jumarasul Xo'ja ota o'z davrining nomdor ustoz san'atkorlaridan biri edi. Akasi Sharofiddin Ismoilov esa mumtoz musiqamiz bilimdoni va mohir hofiz bo'lib ko'p yillar faoliyat ko'rsatgan. Amakisi Abdusalom Umarov Quva muzofotidagi taniqli san'atkorlardan edi. Abduhoshim Ismoilovning san'atga qadam qo'yishiga aynan shu insonlar, qolaversa, xudodod qobiliyat sababchi bo'lgan deb aytsak, haqiqatni aytgan bo'lamiz. Bastakorning o'zi buni bilmadim. Bizga bu dard volidamizning allasiyu nolishlaridan yuqqandir, deb izohlaydi. Onamiz o'zlari aslida san'atkor bo'lmaganlar. Lekin kuy ohanglarini yoddan bilganlar va xirgoyi qilganlar. Mahallamizdagi ayollar bazmlarida doira chalib qo'shiq va ashulalar ijro etar edilar. Yosh Abduhoshimning musiqadan ilk ustozi amakisi Abdusalom Umarovdir. U 6-sinfda o'qib yurgan kezlarida Abdusalom Umarov Quva tumanidagi markaziy madaniyat uyiga boshlab keldi va san'atkorlar davrasiga olib kirdi. 1967 yilda esa Farg'ona san'at bilim yurtiga g'ijjak sinfi bo'yicha o'qishga qabul qilinadi. 1971 yilda bilim yurtini tamomlab, 1972-74 yillar davomida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ikromjon Bo'ronov rahbarligidagi Ichki ishlar qo'shinlari harbiy garnizoni qoshida tuzilgan ashula va raqs ansamblida harbiy xizmat davrini o'taydi. U nafaqat sozanda, balki bastakor sifatida ham o'zining ilk ijodiy asarlarini yarata boshlaydi. Ijodkorning buyuk ustoz Yunus Rajabi bilan ilk uchrashuvi ham askarlik davrida bo'lgan. Abduhoshim Ismoilov
1975 yili Muhtor Ashrafiy nomidagi Toshkent Davlat Konservatoriyasining Sharq musiqasi kafedrasiga g'ijjak mutaxassisligi bo'yicha o'qishga qabul qilinadi. Yana shu yilning o'zida ustoz Yunus Rajabiy taklifi bilan u Respublika Davlat Teleradio kompaniyasi qoshidagi maqomchilar ansambliga ishga o'tadi. Bu buyuk insonlar bilan yonma-yon turib ishlash Abduhoshim Ismoilovning azaliy orzusi bo'lgan edi. Ansamblda u milliy musiqamiz bilimdonlaridan. Avvalo Benazir sozanda va bastakor Faxriddin Sodiqov, Mahmudjon Muhammedov, Orif Alimahsumov va Turg'un Alimatov singari maqom san'ati darg'alaridan maqom sirlarini o'rgandi. Bastakor Abduhoshim Ismoilov 1973 yildan boshlab qo'shiq va ashulalar yaratib kelyapti. Bastakorning o'z e'tirofiga ko'ra, u 2000 dan ko'proq asarlar yaratishga ulgurgan. Bularning orasida buyuk klassik shoirlarimiz g'azallari, o'tmish va zamonaviy shoirlarimizning betakror g'azal va she'rlariga yaratilgan asarlar ko'p. Bastakor so'nggi yillarda Alisher Navoiy, Bobur, Gadoiy, Hofiz, Xaziniy kabi klassik shoirlarning g'azallariga murojaat etib, bir qator mumtoz yo'nalishdagi ashulalar yaratishga muvaffaq bo'ldi. Vasil Tongi, Tarahum qilmadi, Nasib bo'lg'ay, Hamroz qil, Ey do'st, Munavvar qil, Yor emas kabi ashulalar shular jumlasidandir. Shu bilan birga u endigina ijodga qadam qo'ygan yosh shoirlar ijodiy bisodiga ham tez-tez murojaat etadi. Shuni alohida ta'kidlash kerakki, Abduhoshim Ismoilov asarlarining aksariyat qismi xonandalarning ijro imkoniyatlaridan kelib chiqqan holda va eng muhimi, ularning ovoz tembriga tabiatiga mos ravishda ijod etilganligida. Bastakorning Oybuloq, O'shal sado, Onajon kabi asarlari xonanda Zamira Suyun va ijrosiga. Umr o'tar, vaqt o'tar. Yo ohumidi, Zilola va 30 dan ortiq ashulalari xonanda G'ulomjon Yoqubovga. Umr o'tar, vaqt o'tar. Xonlar taxt o'tar. Umr o'tar, vaqt o'tar. Sezmaysiz Gulbahor Erqulova ijrosiga. Ko'zlarim izlaydi ko'zginam sezmaysiz. O'zimga ayoldir o'zginam sezmaysiz. Yorima ayting. Jonon ko'zingga nomli ashulalar esa Hofiz Mahmudjon Yo'ldoshev ijrosiga maxsus mo'ljallab ijod etilgan. Ko'nglim g'ami do'stlarim yorma ayting. Jonim alamim lal shakar. Bormi ayting. Bu ro'yxatni Soyib Niyozov,
Zulayho Boyxonova, Dilnura Qodirjonova, Hilola Hamidova va yana ko'plab xonandalar nomlari bilan davom ettirish mumkin. Abduhoshim Ismoilovning ijodiy, ijrochilik va rahbarlik faoliyati davlatimiz tomonidan yuqori baholanib, o'zbek milliy musiqa san'ati rivojiga qo'shgan hissasi munosib taqdirlanib, u bir qator unvonlar sohibi bo'ldi. Jumladan 1978-yili O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. 1990-yilda O'zbekiston xalq artisti. 1999-yili Qoraqalpog'iston xalq artisti. Mehnat shuhrati ordeni. El yurt hurmati ordeni. Fidokorona xizmatlari uchun ordeni. 2019-yilda buyuk xizmatlari uchun ordenlariga sazovor bo'ldi. Abduhoshim Ismoilov an'anaviy musiqamizning targ'ibot qilish ishlarida ham faoldir. Uning boshchiligida maqom ansambli 1997-yilda boshlangan Sharq taronalari xalqaro festivalining barchasida ishtirok etgan. Abduhoshim Ismoilov birinchilardan bo'lib maqom ansamblining o'z dasturi bilan uzoq chet el davlatlariga chiqishiga sababchi bo'ldi. Uning ijro repertuari Shash maqom, Xorazm maqomlari va Farg'ona Toshkent maqom yo'llari namunalaridan iborat. Bastakor Abduhoshim Ismoilov tashabbusi asosida tashkil topgan mohir o'zbek sozandalari uchlik guruhi o'zbek mumtoz musiqa ijrochiligiga yangi sahifa sifatida kirib keldi. Ushbu uchlik Abduhoshim Ismoilov sa'y harakatidan 1996-yilda O'zbekiston xalq artisti, mohir nay ijrochisi Abdul Ahad Abdurashidov hamda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, iste'dodli sozanda, changchi va qonunchi Abdurahmon Xoltojiyevlardan tarkib topdi. ...2017-yilda yurtimizda maqom san'ati rivojida yangi davr boshlandi. Davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning o'zbek milliy maqom san'atini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori va uning asosida o'zbek milliy maqom san'ati markazi tashkil etilishi, har ikki yilda bir marotaba xalqaro maqom san'ati anjumani o'tkazilishi belgilandi. Va ilk anjuman 2018-yilning sentyabr oyida Shahrisabz shahrida yuqori saviyada bo'lib o'tdi. Abduhoshim Ismoilov nafaqat bastakor va mohir sozanda, balki respublikamiz musiqa madaniyatining serfaol fidoiylaridandir. Bugungi kunda Abduhoshim Ismoilov ayni qizg'in jarayonlarda. Mamlakatimizda o'tayotgan musiqa san'ati bilan bog'liq biror tadbir Abduhoshim Ismoilovsiz o'tmaydi. Ha, u bilan har qancha iftixor etsak arziydi. Ulkan san'atkor o'zining 70 yoshli tabarruk kunlariga mana shunday o'ktam va ko'rkam bir qiyofada muhtasham ma'naviy merosi bilan yetib keldi. El e'zozi va ardog'idagi san'atkorimizga bu shukuhli kunlar muborak bo'lsin.